Do'stlar, 13 aprel sanasida, do'stlar, shoptollarda butag'ishlar kelyapti. Yonidagi боковой larni bunaqa olib qo'yamiz. Do'stlar, birinchi yildayoq natija, do'stlar. Kuz oyiga tayyor bo'ladi bu ko'chatlar. Luiziela anjir shoptol листья si bo'ladi, mumkinlar mevasi bilan mana. Ishonch deganlarga mana. Hammasida meva bor. Xudo xohlasa, ko'chatlarimiz объем da mana. Ko'rishlaring mumkin. Mana, xudo xohlasa, mevasi bormi deganlarga mana mevalari. Mana kattagina bo'lib qolibdi. Mana o'sha maqtagan Luiziela. Mana Shogul Time bor, Extreme 6, hammasidan bor mana. Opalarimiz mana mehnatda, xudo xohlasa. Mana mehnat qilyapmiz, xudo xohlasa. Do'stlar, mana shoptol ko'chatda ham 6 xil, 7 xil navlari bor. Aloqaga chiqishlaring mumkin. Mana, xudo xohlasa, ishlarimiz ketyapti. Olma mana. O'rik ham 6 xil, 7 xil, ertagi kechki hammasidan bor. Do'stlar, layk bosib obuna bo'lib qo'yamiz, bizga kuzatishda davom etinglar.